Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari, hozir sizlarga boshidan boshlab kubik Rubikni yig'ishni o'rgataman. Hammasini to'liq qilib, sekin astalik bilan o'rgataman deb qolaman. Qani, o'rganganlar xabar yozasizlar, xabar qoldirasizlar. Boshladik. Hozir kamerani teskari qilib, to'liq ko'rsataman. Mana obunachilarimiz, hozir sizlarga yig'ishni ko'rsataman. Xohlaganingizdek aralashtirib tashlaysiz, xohlagancha. Xohlagancha buzib tashlaysiz. Sizlarga tushuntiradigan bo'lsam, kubik Rubik shunday narsaki, bu shakl doimo bir xil bo'lgan. Bir xil holatda chachiladi va u qaytib keladi joyiga. Doimo bu qonun qaytib kelishligi. Endi buni qarab qolinglar. Mana bu yerda o'rta markaz ranglari bor. Doimo bular bir xil. Oqqa ahamiyat beramiz, chunki hamma kubikchilar oqqa qaraydi. Oq orqasi sariq. Doimo oq orqasi sariq. Bu shakl buzilmaydi hech qachon. Bu teoriyasi shunaqa. Qizil qizilni orqasida mana jigarang. Endi bu yerda yashilni orqasida ko'k. Doimo shular bitta turadi. Bular o'zgarmaydi hech qachon. Ko'rib qo'ydinglar? Endi bu holatdan biz kubikchilarda qonuni bor, ko'pinchasi eng ko'pi sariq uni oqqa qarab yig'adi. Oqni birinchi terib, keyin boshlab tepaga chiqib ketib, hamma yoqni yig'adi. Bu qonun qoidasi. Endi oq desek, oqni markaziga qaraymiz. Doimo birinchi qiladigan ishimiz bizi buni bunday qilib plus qilish. Ko'rdinglarmi, shu holatga oqni olib kelishimiz kerak. Mana endi bu yoqda yon boshda turibdi. Buni tepaga olib chiqamiz. Mana endi yana qani, oq doimo bizga ko'rinib turadi. Bizga qulay bo'ladi shu narsa. Endi mana bu yerda oqlar turibdi. Bu oqlarni ko'rib turinglar, mana bu oqlarni hozir mana yon boshlatsak, endi keyin buni yana bitta yon boshlatsak, mana bu yoqqa chiqdi. Endi bu yerda turibdi mana. Buni bu yoqqa yon boshlatib tepaga olib chiqamiz. Ko'rdinglar? Plus bo'ldi. Plus bo'lgandan keyin bu yoqiga qaramanglar, burcha yoqiga. Chunki bu o'zi keladi, doimo o'zi keladi. Bizga o'zgarmas burchaklar bor-da, mana bu o'zgarmas. Endi mana u ham o'zgarmaydi hech qachon. Chunki bu yoni. Endi buni o'zgartirishimiz uchun biz o'rtani olib kelamiz, mana. O'rta keldi. Ko'rdinglarmi? Mana bu ham keldi. Bu ham keldi. Bu ham keldi. Bular kelmaganda bularni sekin olib chiqsak bo'lardi. Yo'nalishi bor. Misol, men chalkashtirib yuboraman. Boshqacha holatda kelish kerak endi sizlarga. Buzilib holatda kelishga harakat qilaman. Oqimizni ushlab olamiz, oqimizni ushlab oqlarni olib kelamiz. Xullas kelam, mana oq plus qilib olib kelishimiz kerak. Mana, mana, mana. Endi buni oqimizni yana olib kelyapmiz. Ko'rdinglarmi, doimo bilmaydigan bo'lsangiz, shu oqni plus qilib olib keling doimo. Mana yonbosh to'g'ri keldi, mana xato keldi, mana. Bu to'g'ri, bu to'g'ri, bular noto'g'ri. Sizlarga mana buzilib holatda olib keldim. Endi buzilib holatda mana bu ikkisi to'g'ri keldi. Bu ikkisi to'g'ri kelgandan keyin biz bu ikkisiga tegmaymiz. Bu yog'iga tegamiz noto'g'ri holatda. Chunki bu tagidan to'g'ri keladi. Mana olib tushyapmiz. Ikkita pastga, yana olib chiqyapmiz tepaga. Mana ko'rdinglarmi? Bir xil. Bu kombinatsiya, kubik Rubikda o'zi kombinatsiya holati bor. Hammasini yodlab olsanglar bo'ldi. Yonboshiga qaramanglar deganda, mana burchaklarga. Bu burchaklarni hozir o'zimiz olib kelamiz. Bu burchaklarni olib kelishlik uchun bizi mana bu qatorlarimiz to'liq to'ldi, oqlar to'ldi. Oq top tushishimiz kerak, mana bu oq. Oqni bir yoqib tushishimiz kerak. Endi buni siyoh rangi o'zgarmaydi, joydan siljimaydi. Bu degani, mana siyoh rang mana bu yerda turish kerak shu qatorda. Buning uchun yon boshlatamiz. Mana. Qaranglar, mana yon boshladi. Yon boshlagandan keyin bu oqni bu yoqqa, siyoh rangni bu yoqqa olib kelishimiz kerak. Xuddi shu kombinatsiya. Buni tushiramiz. Buni oqni olib chiqamiz, mana.
Gördüler mi? Bir hal keldi. Yana oqimiz qani? Yana oqimiz mana bu yerda ekan. Xullas mana bu yerdagi oqni joyiga qaytarishimiz kerak. Mana bunday qaytarsak oq turibdi. Bu siyoh rang. Siyoh rang bu yerda. Demak, bu yoqqa buramiz. Endi bunu bu yerga olib kelsak, hozir mana oqni olib chiqsak, mana chunki bu oqmaydi turibdi. Bunu sursak meyga keladi. Bunu bu yerga kelishlik uchun bunu tushirib bunu alıp gelip, bunu alıp gelemez. Bana siyah rengi hem geldi. Gördüler mi? Şimdi bana o ok. Bu ok bir yağıda yaşıl durdu. Demek yaşıl da alıp gelişimiz için yaşıl da oldu da bana. Ötkizemez. Bir yerge ok duruş gerek. Bana ulus gelen paske, ok, tepeye. Gördüler mi? Bana hemen ok doğru geldi. Bu kadar doğru geldi. Bu kadar ortası muhum. En gireliği. Bular keldi. Endi bular o'tamiz ikkinchi qatoriga. Mana ko'rdinglarmi? Bular buzuliq. Oqni ter bo'lgandan keyin bu qatorlarni mana pastga qilamiz. Chunki biz tepalarni qarab tepani yig'ishimiz kerak, oqni o'zgartirmaymiz. Demak, bu ikkinchi qatorga o'tadigan bo'lsak, bu ham kubik rubikni o'zini qonuni. Sariqlarga ahamiyat bermaymiz hozir hech qachon. Chunki sariqlar tepada turadigan narsa. Biz tepada turgan noto'g'ri narsalarni pastga olib tushishimiz kerak. Mana demak, mana siyoh rang. Bu tepada emas o'nni. Pastda, bu ham pastda o'nni, buni ham o'nni pastda, buniki ham pastda. Demak, biz noto'g'ri joylashib qolganlarga qaraymiz. Endi buni sariqqa bu yoqqa ham ahamiyat bermaymiz, bu yoqqa ham ahamiyat bermaymiz deganim sabab umuman qaramanglar. Mana ikkita mana qizil bilan siyoh rang to'g'ri kelyapti. Bu ikkosini joyi pastda. Pastaligi uchun bu ikkisi bir yerda noto'g'ri turibdi bu. Demak, biz bunu olib tushishimiz uchun bu qizilni qizilga to'g'ri qilamiz mana. Endi buni yonbosh siyoh rang. Yonbosh siyoh rangda turganida bunu o'ylab qo'ying, yo o'ngda yo chapda turgan bo'ladi siyoh rang. Tushundingizmi? Qizil turgan bo'lsa mana siyoh rang bu yoqda. Bu chapdaligi uchun chap qo'lni burishni boshlaymiz. O'zini kombinatsiyasini qarab turinglar. Xohlasanglar bu YouTube'da qo'yiladi. Sekillatsanglar ham bo'ladi mana. Chapga bitta, tepaga bu yoqqa pastga. Endi bu oq turibdi. Oq bu yerda joyi. Shuning uchun surib turib, oqni joyiga olib chiqib qaytaramiz. Bo'ldi. Joyiga keldi. O'sha tepada turgan narsa siyoh rang bilan qizil edi. Bu pastga tushdi. Endi keyingi rang, oshiqcha rang mana ikkosi. Sariqqa ahamiyat bermanglar hech qachon chunki bu yerda jigarang bilan yashil turibdi. Endi biz yashilni topamiz. Mana to'g'ri qildik. Endi bu jigarang. Jigarang qayoqda? O'ngda yo chapda bo'ladi mana bu yoqda. Demak, bu yoqdalik uchun biz o'ng tarafdan qo'ldan xuddi hozirgi kombinatsiyani buramiz. Mana olib chiqamiz, bu yoqqa qaytaramiz, tushiramiz. Oq bu yerda turganligi uchun bu yoqqa olib tushamiz, joyidan siljitib turib, buni ko'tarib bu yoqqa pastga. Bo'ldi, ko'rdinglarmi? Mana to'g'ri keldi ranglarimiz. Tepada endi oshiqchasi mana. Ko'rdinglarmi? Qizil bilan yashil. Buni qizilni to'g'risiga qo'yamiz. Yashilimiz qayerda? Bu yoqda. Mana bu yoqda. Demak, biz o'ng qo'limizdan kombinatsiyani boshlaymiz. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, pastga. Oq bu yerdan bu yerga olib chiqib qo'yishimiz uchun oqni bu yoqqa surib turib. Qaranglar mana. Bu yoqqa sursam oqdi. Buni o'zgartirganimda burilib ketadi. Shuning uchun bu yonboshdan kerak emas tarafga burib turib, bu yoqqa olib chiqamiz mana. Ko'rdinglarmi? Mana bu qator hammasi to'g'ri keldi. Endi bu ko'p muammo to'g'ri keladi bu yoqda. Chunki tepada sariq aralashgan bularga, bunga aralashibdi. Temaymiz bunga ahamiyat bermaymiz. Bunda ham aralashgan va ahamiyat bermaymiz bunda ham. Bunda ham. Lekin bunaqa holat buzilgan holatda mana u ham to'g'ri kelish kerak. Bu noto'g'ri kelib qolgan holati, buzilish holati. Endi buni xuddi hozirgi kombinatsiyamizni o'zgartiramiz. Buni olib chiqib ketish kerak edi. Yo bu yoqdan qilib o'ngga, yo bu yoqdan qilib chapga. Bunday qilamiz, olib chiqib turib, oqni yana joyiga qaytarib qo'yamiz. Demak, bu yoqqa keldi. Qani hozirgi buzuliq mana. Siyoh rang bilan jigarang. Demak, bu joyi bu yerda emas, chunki sariqlar aralashganda joyi shu aralashib turibdi hozircha. Mana siyoh rang to'g'ri, jigarang bu yoqda, jigarang chap qo'lda. Demak, bu yoqqa chapga oqni olib chiqamiz. Mana hamma yo'q to'g'ri keldi. Ko'rdinglarmi? Endi buni biz
Aynen bir de kombinasyonu kekizamız. Şimdi bu tepane kombinasyonu ki karaladı. Tepede ilacı barca bir tane mi ya iki tane mi doğru kılı koyu olasılar cahiye. Hani bir tane koyu aldık. Yani sarık. Sarık da tepe yap çıkış kombinasyonu. Yon baş tegilerge karamaysız. Fakat yine orta merkezdeki sarıkı karab durup şap durup. Hamas doğru. Kombinasyonu. Hüttü şu hal etti. Halısıyla katırıp katırıp körü olasılar. Hani paske burup durup. O'zgartirib turib olib tushyapmiz. Ha, chalg'ib ketdim o'zim. O'zim chalg'ib ketdim. Sizlarga ko'rsataman deb, balki kameraga qaramayapman-da. Qani hozir. Mana to'g'ri qo'ydik. Hozir chalg'ib burib ham to'g'ri funksiyani bajaribman. Xuddi shu funksiya. Endi mana qarab turasiz, mana siyoh rang yashil bilan qizil keldi. Ima bu buzuluq keldi. Xuddi shu ko'rsatganim, pastga burib turib, yon boshga i orqaga qaytarib bu yoqqa buriladi. Hol qatirib ko'rsanglar ham to'g'ri urildi hozir. Qo'lim o'rganib qolgan, doimo qilaverib, lekin hozir gapirayotib chalg'ib ketyapman. To'g'ri kelgancha qo'yib olamiz. Mana ikki taraf keldi, ikki taraf kelmadi. Şu buzulu halat buladı. İki taraf kemiydi. Ozu, şu iki taraf kemiş gerek bu. Yon baş mı yon baş? Buna ap gelişti en yakşı yolu. Bana bu iki o tarafta karesiler. Huttu şu tarafta üşeğimiz indi bana. Tepege. İki de bir yakka. Bitti kaytaramız. Bitti bir yakka burgenlerken yani tepege çıkarıp durup. Oktu joyga kaytarıp kaytaramız. Bana. Hama taraf doğru geldi. Bana. Gördüğüleri. Endi biz. En katta muammoimiz endi oqni tepaga olib chiqamiz. Oqni har safar pastga qo'yib qo'ydik. Endi tepaga qarab turib, sariqlarni bu yoqqa almashtirib qo'yishimiz kerak edi. Bu yoqqa almashtirishimiz kerak. Shuning uchun biz sariqni bu yoqqa olib chiqamiz. Sariqni bu yoqqa olib chiqish uchun mana yon boshlar to'g'ri. Sariq agar ikki xil kombinatsiyasi bor buni. Bu yon boshda turgan bo'lsa, tepaga burib boshlaymiz. To'g'rida turgan bo'lsa, yon boshdan boshlaymiz. Xuddi shu kombinatsiya bir xil ishlaydi. Oz buni kombinatsiyasini ishlataman, ko'rasizlar, yon boshda bu yoqqa qaytaramiz. Xuddi shu holatdan buzmaymiz. Yana buni olib kelib turib, yana xuddi shu tepaga bitta shu ko'rinish. Faqatgina shu. Qatirib-qatirib ko'rib olsanglar bo'ladi. Ya'ni yon boshda buni ham xuddi shu tepaga holatiga mana. Ko'rdinglarmi? Mana. Doğru keldi. Endi yana boshqacha holatlari bor. Buzulu holatda kelib qolishi mumkin. Shu buzulu holatda ham kelib qolsa, hozir yana ko'rsataman. Chunki sizlarda har xil keladi, bari buzulib keladi. Boshdan ko'rib qayta-qayta rosa o'rganmoqchi bo'lsanglar, ko'rishinglar kerak videoni to'liq. Tezda-tezda terib tepaga holatda olib kelaman. Chunki tepada hozir muammosiz tekkisi yig'ilib qoldi. Tochini Çünkü men sizlarga muammoli holat top keltiraman. Yana yana hozir olib kelamiz tez-tezda. Çünkü vaqtingizni olmayman men ham. Behudaga turibdi. Mana yana sizlarga kemi to'g'ri kelmagan, o'tgan safar to'g'ri kelmagan muammo. Bu yerdan bu keldi, bu keldi, bu kelmadi. Mana bu ikkisi yon boshi kelmadi. Yon boshi kelmasa bir xil kombinatsiyasi bor mana. Xuddi shu. Bitta sekinlatsanglar chiqadi. Qanday qilib hozir o'tkizganim qo'lda. O'zim ham sekin qilsam chalqib qolaman, chunki tez qilib o'rganib qo'yganman. Adashib ketaman mana. Bu keldi, bu keldi, bu keldi. Endi oqlarni olib kelamiz. Oqlar siyoh rang bu yoqda, oq bu yoqda. Suramiz, oqni olib chiqamiz. Okay. Bu yoqda yana oq turibdi, bu qizil. Buni bunday qilib turib olib keldik. Oq keldi. Okay. Endi bu yoqda yana oq turibdi. Oqni bu yoqda yashilini qani mana turibdi. Olib chiqamiz. Bo'ldi mana. Qaranglar keldi. Endi yana qani oqimiz, mana oqimiz. Degani bu yerda turish kerak bu. Mana. Bu turibdi. Buni bunday qilsak, bu yoqqa o'tdi. Ko'rgan bo'lsanglar mana. Bunday qilamiz, qaytaramiz. Endi buni yon boshga olib chiqish kerak mana. Mana. Ko'rdinglar? Yon boshlarda bu yerda aytganimdek oshiqcha ranglar bor. Mana oshiqcha siyoh rang mana bu yoqda. O'ngdan buramiz. Oqni olib chiqamiz.
Endi yana oshiqcharang mana. Bu qizildi. Xuddi shu qo'limizdan buramiz. Mana. Yana keldi. Muammosiz hammasi. Endi bu yerda mana yana oshiqcha. Buni bu yoqqa qilamiz. I bu yoqqa qaytaramiz. Sekillatib hammasini yod olasizlar bo'ladi kombinatsiyalarni. Mana bu yerda aytgandek, hali oshiqcha muammo. Xuddi shu turgan holatda tepaga olib chiqib tashlaymiz, keyin to'g'rilanib qoladi. Xuddi shu kombinatsiyani qilamiz. Mana noto'g'ri kelgan bu yerda, siyoh rang bu yerda. Bunday qilsak, hammasi to'g'ri keldi mana, muammosiz. Endi buni bu yoqqa aytganimdek, qani bu yerda sariqni, sariqni olib chiqib tashlaymiz. O'tgan safar ko'rsatdim-ku, ko'rsatib, hali naqa muammosiz uni ham adashib o'zim chalg'ib ketib ham qilib qo'ydim mana shu. Xuddi shu kombinatsiya. Ko'rdinglarmi? Bir aylantirasi joyiga keladi. Mana. Ko'rdinglar, hamma yon boshi to'g'ri keldi. Sariqlar tepaga olib chiqib tashlaymiz. Mana sizlarga o'tgan safar bu yon boshdan boshlayman dedim. Endi oldidan to'g'ri keldi. Oldan to'g'ri kelganda endi ikkinchi kombinatsiyamiz tepadan buriladi. Mana. Bu yoq qo'yganimizdan keyin yana bu yoq xuddi shuni olib kelib turib yana bu yoqqa yana xuddi shu kombinatsiya, yana buni xuddi shu qaytaramiz. O'zidan o'zi to'g'ri keladi kombinatsiyalarni bajarsangiz mana. Ko'rdinglarmi? Sariqlar hammasi tepaga chiqdi. Bular to'g'ri keldi. Mana ulari qoldi xolos. Aynan shu holatni olib kelmoqchi edim sizlarga. Bu kelmay qoladi ko'pchilikda. Bu kelmaganda mana qo'yamiz. Hammasi bir xil. Mana ulari noto'g'ri xolos tepada sariq. Xuddi shu holatda mana ushaymiz, yaxshilab oqitib pastga. Mana buni ko'rib olamiz. Bu qizil turibdi bu yerda. Qizil. Hozir biz kombinatsiya uyushtirib, bu qizilni turgan tarafga, bu yerga markaziga qizilni olib kelishimiz kerak. Eslab qolasizlar, bu yerda qizil bo'lsa, mana shu yerga qizilni olib kelib qo'yishimiz kerak doimo. Pastga tushiramiz. 2 ta chapga endi tepaga chiqarib turib, qizilni olib keldik markazga. Mana ko'rdinglarmi? Endi bu yerda jigarang turibdi. Xuddi shu kombinatsiyani ikkita pastga jigarangni yon boshga olib kelib qo'yamiz. Mana keldi. Endi bu yerda qizil turibdi yana. Xuddi shu kombinatsiyani bajarib turib ikkitani qizilni markazga olib kelamiz yana. Endi bu yerda qizil turibdi yana. Yana xuddi shu kombinatsiyani qilib turib qizilni yana olib kelamiz. Yana qizil turibdi. Qizilni olib keldik. Demak, bu hozir buzilib holatda keldi. Buzilib holatda keldi. Yana orqaga qaytaramiz. Hozir qani? Bu yerdan yana adashdi. Hozir jigarang bo'lsa, almashtiramiz. Siyoh rang. Mana siyoh rangni endi bu yerga olib kelishimiz kerak, chunki bu buzilgan holatda. Siyoh rangni ikkita burib turib, siyoh rangni markazga olib kelamiz. Endi yashil. Yashil yana ikkita burib turib mana yashil. Qizil keldi yana. Mana. Qizilni endi markaziga olib kelib qo'yishimiz kerak, bu yerga. Ikkita bu yoqqa qizilni olib keldik. Endi yana qizil turibdi. Mana keldi hammasi. Shu kombinatsiyalar sekin-sekin qilsanglar bo'ldi. Hozirda o'zida 2 marta qaytadan yig'ib to'liq hamma kombinatsiyani 0 dan ko'rsatdim. Xuddi shu funksiyani bajarsanglar bo'ldi. Kubik Rubik unaqa muammoli, kuchli narsa emas. Kombinatsiyasini qaytarib ko'rib olsanglar bo'ldi.